Assalomu alaykum. Biz sizlar bilan Manhajul Alamiy A1 kitobini ko'rayotgan edik. Bugun 10 bo'lim Al-Wahdatul Ashira shafakalloh. Alloh sizga shifo bersin. Mufrodat. Alamun og'riq degani maridun kasal, batnun qorin, asnanun tishlar, dirsun bu oziq tish degani. Ahjizu band qilaman. Yafhasu tekshiryapti. Attasilu bog'lanaman. U'ti beraman. Tasavvusun bu tishni kirlanishi. Narkabu minamiz. Musakkinun bu tinchlantiruvchi. Iboralar ash'uru bi ni his qilaman. La astati'u qila olmayman. Yajibu an qilish kerak. La ba'sa alayka. Senga shart emas yoki bo'lmasa tashvishlanma deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Bintizorik seni kutmoqda. Ibtaid andan uzoqlash. Iyadatu tabib tabib klinikasi. Al-Mumarrida va Anas o'rtasida suhbat bo'lyapti. مرحبا عيادة الطبيب سعيد للأسنان معك تفضل. Salom. Demak, siz bilan tish uchun bo'lgan Said tabibning klinikasi. Marhamat. Telefonda suhbat ketyapti, shuning uchun telefonning rasmi turibdi. Uridu an ahjiza maw'idan li fahsi asnani. Tishlarimni tekshirish uchun bir mav'idni, ya'ni bir vaqtni biront qilishni xohlayman. Fi ayyi yawmin qaysi kunda? Yawm as-sabti fi as-sa'ati ath-thaminati masa'an. Kechki soat 8da shanba kuni. Fi ath-thaminati at-tabib mashghul. Demak, soat 8da tabib mashghul. Yumkinu fi as-sa'ati at-tasi'a. Mumkin bo'ladi soat 9da. Hasanan la ba's. Yaxshi, hech qisi yo'q. Thamanul hajzi 100 dinar. Demak, o'sha biront qilishning narxi 100 dinor bo'ladi. Na'am a'rif, ha bilaman. Sa'adfa'u 'inda al-fahsi. Tekshiruv paytida to'layman. Marhaban bika fi ayyi vaqtin. Demak, siz qaysi vaqtda bo'lsa ham xush kelibsiz. Fil iyada, klinikada. Ahlan va sahlan. At-tabibu bintizorik. Xush kelibsiz. Tabib sizni kutyapti. La ba'sa alayk, mada bik. Tabib aytyapti, tashvishlanmang. Sizga nima bo'ldi? Ash'uru bi alamin shadidin fi asnani indama akulu halwa aw ashrabu shay'an baridan. Kuchli og'riq his qilyapman tishlarimda, qachonki bir halvo, ya'ni shirinlik yeganimda yoki bir sovuq narsa ichganimda tishlarimda kuchli og'riqni his qilyapman. Ijlis huna, bu yerga o'tiring. Waftah famaka. Va og'zingizni oching. Hunaka tasawwusun fi asnanik. Tishlaringizda demak kirlanish bor ekan. Tishni yemirilish bor ekan. Va hada huwa sababul alam. Mana shu narsa og'riqning sababi. يجب أن تستخدم الفرشة ومعجون الأسنان بعد الطعام وعند النوم. Siz demak o'sha cho'tkani va tish pastasini ovqatdan keyin va uyqu oldidan foydalanishingiz shart. Va tabta'ida an akli halwa va shirinlik yeyishdan uzoqlashishingiz kerak. Ida sha'arta bi alamin marratan ukhra, yana bir marta og'riqni his qilsangiz, fasaahshu laka asnanaka, va sizni tishlaringizni demak tekshiraman degan ma'noda kelyapti. Xo'p. Hasha degan fe'l bor. Hasha. Xo'sh. Shukron laka ya tabib. Sizga rahmat ey tabib. Atamanna laka shifa al-ajil, ya'ni sizga tezda keladigan shifo tilayman deyapti. Xo'p.
Bu yerda mashqlar bor. Mashqlar demak bajariladi. Xo'sh, mashqlar va istima qismi bajariladi. لماذا لم تأتي اليوم? Nega bugun demak kelmading? Muallim bilan Mahmud o'rtasida telefonda suhbat bo'lyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayna anta ya Mahmud? Mahmud, sen qayerdasan? لماذا لم تأتي اليوم إلى المدرسة? Nega bugun maktabga kelmading? Nega? لماذا? Nega? Nima uchun? كنت في المستشفى. Shifoxonada edim. لأني مريض. Chunki men kasal edim. خير إن شاء الله. Yaxshi inshaalloh. ماذا حدث لك? Senga nima bo'ldi? استيقظت في الصباح. Tongda uyg'ondim. وشعرت بألم في بطني. Demak, qornimda og'riqni his qildim. فأخذني أبي إلى المستشفى. Meni otam demak shifoxonaga olib bordi. وماذا قال الطبيب؟ tabib nima dedi? قال إنني أكلت طعاما ملوثا. ومن albatta men demak ya'ni kir bo'lgan, ya'ni buzilgan taom yeganman deganimni aytdi. وأعطاني حقنة. Va menga ukol berdi. وطلب مني الراحة في البيت. Va mendan uyda dam olishligimni talab qildi. وكيف تشعر الآن? hozir qanday his qilyapsan? Alhamdulillah ash'uru bi tahassunin va rohatin. Alhamdulillah hozir yaxshilanishni va bir rohatni his qilyapman. La bas alayk. Tashvishlanma, shafakalloh. Alloh senga shifo bersin. Sa'zuruka ba'da darsi ma'a asdiqaik. Seni do'stlaring bilan birga darsdan keyin ziyorat qilaman. Shukron laka kathiran ala ittisolika. Demak, sizga katta rahmat bog'langaningiz uchun, deyapti. Bu yerda mashqlar shu bo'yicha bajariladi. Va muhadasa qismida iboralarni ko'rib chiqamiz. Ash'uru bi ni his qilaman. Ash'uru bis sururi li'anni najahtu fil imtihan. Men xursandchilikni his qilyapman, chunki men imtihonda muvaffaqiyatga erishdim. Ash'uru bi alamin fi rijli. Oyog'imda og'riqni his qilyapman. La astati'u. Qila olmayman. لا أستطيع أن أمشي على رجلي. Oyog'imda yura olmayman. لا أستطيع أن أقرأ هذه الكلمة. Bu so'zni o'qiy olmayman. Shukran laka ala. Sizga rahmat da nimadirda sizga rahmat. Masalan, shukran laka ala musa'adatika. Sizning yordamingizda sizga rahmat. Shukran laka ala kulli shay'in. Hamma narsada sizga rahmat. Xo'p, la ba'sa alayk. Tashvishlanmang. لا بأس عليك ستكون بخير. Tashvishlanmang, yaxshi bo'lasiz. La ba'sa alayka shafakalloh. Tashvishlanmang, Alloh sizga shifo bersin. Yajibu an qilish kerak. Yajibu an tatanawala ad-dawa'a. Dori tanovul qilishing kerak. Yajibu an tasma'a kalam al-abawayni. Ota-onaning so'zini, kalomini, gapini eshitishing kerak, deyapti. Ta'biratun shari'atun. Demak, keng tarqalgan, ya'ni ommaviy iboralar. Shabakalloh, Alloh sizga shifo bersin. Alfu salamatin alayk. Ya'ni sizga ming salomat bo'lsin. Jazakallohu xayron. Alloh katta rahmat degan ma'noda keladi. Alloh sizni yaxshilik bilan mukofotlasin degan ma'noda kelyapti. Shu bilan 10-bo'limni ko'rgan bo'ldik. Qolgan mashqlar ham bajariladi mustaqil. Aqsamul jumlatul fi'liyya bor ekan bu yerda. Ya'ni fe'liy jumlaning qismlari. Fe'liy jumla doim bilamiz fe'l bilan boshlanadi va fe'ldan keyin fa'il bo'ladi va undan keyin uni maf'ulun bihi, ya'ni nimani degan so'roqqa javob bo'ladigan to'ldiruvchisi bo'ladi. Masalan, bitta misol ko'ramiz. Istaxdamtu furshatal asnani. Istaxdama fe'l, tu bu yerda fa'il, furshatal asnan, furshata bu cho'tkanni foydalandim deganda bu maf'ulun bihi, ya'ni to'ldiruvchi bo'ladi. Bu yerda mashqlarni o'qishlik bilan yanada mukammalroq o'rganishlik mumkin. Va shu bilan 10-bo'lim ko'rib chiqqan bo'ldik.